Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, chorvaga ishqibozlari. Odil aka assalomu alaykum. Mana bugun ertalab tug'gan molimiz, mana yili, mana mashalloh ko'z tegmasin. Toyir Zoir akalarimi fermasida ertalabki mana tuqqan molimiz sotildi. Odil aka 36 millionga obortirib berishlari bilan do'rmonligi akalarim oldi, o'zim akalarim. Olib ketib qolmay taysin. Mana yili, bunda mana yelim, maşallah, maşallah, ko'z tegmasin. 40 litr sutiga berdik. Bu akamgilar her doim bizdan mol olishadi. Sekiro taysin. Voy jonivor. Voy jonivor. Mana. Jonivor, ko'z tegmasin, maşallah. Taysin, bunda svetga ol, qorong'i tushyapti. Bunda bunaqasiga aylantir, naryodan ko'rsatamiz. Hamiladan rahmat. Hamiladan qo'llab-quvvatlab turibsizlar. Yaxshi gaplarni yozyapsizlar. Hamiladan rozimiz. Yangi yillarni yaxshi kutib olinglar. Eski narsalar qolib ketsa, yangi yilda yangi kayfiyatlar bilan hammamizga ishni boshlash nasib qilsin. Alloh hammaning ishini rivojini bersin, barakasini bersin. Odil aka, yana bir yoshga qaridingiz, kanalingizga omad. Omadingizni bersin, aka, sotildi mashmolimiz. Hozir ortamiz ko'rsatib qo'yaylik deb hammaga ulashdik. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Vaqtingizni ajratib ko'rganingizga rahmat. Sizlar mazza qilib shularni tomosha qilib, Akbar aka bilan keyin o'tirganda Zoir, Zoir deydilar, o'sha gaplarini eshitsam bo'ldi, mazza qilaman. Mana aka, mana yelim mana qilsa oladi. Sekiro taysin. Mashalloh. Ko'z tegmasin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.